Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bitta ideya kelib qoldi edimi? Hozir men ikkita mashinani orqa baravan disklarini ko'rsataman, opornisini. Qaysi mashinaga tegishliligini topsanglar, endi 50 ming demayman, oson topish. Qarang, so'ng telefoningizga panel qilib beramiz. İkkita mashina qaysi mashinaga tegishli? Kommentariyada yozasizlar, to'g'ri javobga telefoningizga 40 ming so'm pul solib beramiz. Qiziq bo'ladi lekin. Video oxirigacha ko'ringlar. Mana bu birinchi sagalar, qaranglar. Diskni kattaligiga, opornikni kattaligiga qaraganda mashinacha bahaybat mashina emas, lekin tezligi bor. Shunga ishlangan. Kattaligiga e'tibor beringlar. Bu birinchisi. Kommentariyada qoldiringlar fikringlar. Mana bu akalar ikkinchi diskimiz mana. Lekin buniki ko'rib turgan bo'lsangiz, jamonaqa katta emas, lekin bu mashina ham yaxshi, tezliklari har taraflama mashina. Go'zal. Bu ikkinchisi. Kommentariyada fikringlar qoldiringlar.